O'z avtomobiliga qattiq mehr beruvchi, avtomobilni sevuvchi akalarimiz uchun Exapda har doim sifatli avtomobil qismlari sotuvda mavjud, akalar. Sizlar motor qilayotgan paytinglarda sizlarga har doim sifatli прокладка lar kerak bo'ladi, akalar. Sifatli прокладка larni ham eng yuqori sifatlisi Exapda sotuvda mavjud. Ushbu brendimiz DYG brendi bo'ladi, akalar. Ko'rishinglar mumkin, крышка прокладка ni eng yuqori sifatlisi Koreya mahsuloti Exapda sotuvda mavjud. Ushbu прокладка larimiz juda ham yuqori sifatda ishlab chiqarilgan va har qanaqa graduslarga bardoshli hisoblanadi. DYG brendidan nafaqat крышка прокладка, undan tashqari головка прокладка larimiz ham sifatlisi Exapda sotuvda mavjud, okajonlar. Bemalol tashrif buyuringlar, xarid qilib ketishinglar mumkin bo'ladi. Bozorga tashrif buyurganingizda yokida avto ehtiyot qismlar do'koniga kirganingizda sizlarga turli xil brendlardan прокладка larni maslahat berishadi. Lekin sizlarga eslatma qilib qo'yamiz, har qanaqa прокладка qo'yayotgan paytinglarda sifatlisini qo'yinglar. Chunki bu o'zinglarning ehtiyotinglar uchun. Sifatli прокладка larning hammasi bo'lsa DYG brendidan bo'ladi. Avtomobil ehtiyot qismlarini sifatlisini tanlashda adashmanglar, akalar. Exap do'konlarimizga tashrif buyurib, eng yuqori sifatli, eng yuqori darajada ishlab chiqarilgan avtomobil ehtiyot qismlarimizni xarid qilib ketishingiz mumkin bo'ladi. Videomiz foydali bo'ldi deb o'ylayman. Ushbu mahsulotlarimizga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar yoki Directga murojaat qilinglar.